Barangiz, Malika Tomaris va Ulug'vor Botir Rustamning o'g'li. Siz darhol qochishingiz kerak. Aks holda yer sizni qatl qiladi. Amir va Tohir boshqa davrga tushib qolishgan. Nega sizga ishonishim kerak? Ko'rinishingizdan dushmanga o'xshaysiz. Yo'q. Men qaror qildim. Bizni bu yerga o'g'lingiz, Sparangiz yuborgan. Ko'zimni ochganimda chodir yonida edim. Qarshimda Tomaris o'tirgandi. Nimani rejalashtirayotganingni bilmadim. Lekin men ojizlikdan ko'ra makkorlikni yomon ko'raman. Bunda muammo nimada? Siz munosib jangchilarsiz. Tushunishimcha, bu yerda tarix buzilmagandek.